Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve alihi ve ala ashabihi ecma'in. Ebu Hanife rahimahullah'ın en katta şagirdleri bulmuş Ebu Yusuf kichkinaliklaridan Ebu Hanife'nin oldilariga qatnab ilim o'rganib yurgan. Yoshlari sal kattaroq bo'lib mehnatga yaroqli bo'lganida ota-onalari u kishini endi bozorga chiqib mehnat qilishlikka buyurgan. Endi pul topib kelish kerak, oilaga manfaati tegish kerak deb u kishiga buyurgan. Bu kishi Abu Hanifa ustozlarining oldiga kelib aytadi. Ustoz, ota-onam shunday deyapti, men borib ishlashim kerak ekan, endi ertadan oldingizga kelmayman. Abu Hanifa aytadilarki, yo'q, sen kelavergin, rizqingni Xudo beradi. U kishi yana keladi. Darsga kelib ketib yuraveradi. Shunda bir kuni onalari kelib ilm majlisida dars bo'lib turgan paytda Abu Yusufni urushib, so'kib, janjallashib quloqlaridan tortib olib ketadi. Men seni pul topib kelib yuboruvdim, sen hali ham bu yerlarda gangib yuribsan degan ma'noda. Shunda Abu Hanifa rahimahulloh onalari bilan savdo qiladi. Aytadiki, shu bola qancha pul topsa rozi bo'lasiz? 2 tanga. Bir kunda 2 tanga topish kerak. Men beraman dedi, mana shu bola shu yerda o'qisin. Abu Hanifa rahimahulloh o'zi dars bergan va o'zi homiylik qilgan. Endi u kishi bu shogirdni o'zi o'qitdi, o'zi pulini berdi, o'zi tarbiya qildi. Lekin qarz ikki qo'ldan chiqadi. Shogird ham o'shanga yarasha bo'lgan. Abu Yusuf katta bo'lib uylanganidan keyin farzand ko'radi. Farzandi bir kun kasallanib xabar keladiki, farzandingiz vafot etdi. Kelsangiz janoza o'qiymiz. Endi borsa darsdan qoladi. Odam yuboradiki, o'zlaringiz ko'masizlar, men dars qilishim kerak. Mana shunday darsiga. O'zini farzandini janozasiga bora olmagan. Darsni, ilmni afzal ko'rganligidan. Abu Hanifa rahimahulloh bir kuni kelib aytadiki, sen ilmni yaxshilab o'rgan, podsholar senga taom tutadi. Ya'ni podsholar senga ovqat yeyishni taklif qiladi dedi. Bu gapdan bir necha yil o'tib, Abu Hanifa vafot etganlaridan keyin Abu Yusuf qozilarning qozisi bo'ladi. Butun islom davlatida eng katta qozi, qozilarni boshlaydi. Shunda bu kishi podshoning oldida endi eng katta olim, eng katta xizmatchi podsho ayolini taloq qilib qo'yadi. Aytadiki, agar deydi, bugun meni davlatimdan chiqib ketmaydigan bo'lsang, sen taloqsan. Lekin davlat shu darajada kattaki, uni otda chopib ketsa ham chiqib keta olmaydi. Lekin ayolini taloq qilishni ham xohlamaydi. Aytib qo'ygan, endi pushaymon. Endi ulamolarni chaqiradi. Nima qilish kerak? Ayol taloq bo'lmasligi kerak, lekin gap aytib bo'lingan. Shunda hamma ulamolar aytadiki, yo'q, bo'ldi, endi tamom. Taloq tushadi. Shunda Abu Yusufga bu xabar yetganidan keyin aytadiki, ayol masjidga kirish kerak dedi. Masjid Allohning mulki. Masjid podshoning mulki emas. Masjid podshoning mulki emas dedi. Haqiqatda bu gap to'g'ri. Masjid Alloh taoloning mulki. Vaqf Alloh taoloning mulki. Uni hech kim tortib olmaydi, hech kim sotib olmaydi. Bu gapni eshitib podsho Abu Yusufning ilmiga, u kishining farosatiga qoyil qolib ziyofat tashkil qiladi. Ziyofat tashkil qilgan paytda o'sha paytdagi eng nodir shirinlik, halva deylik. Biz zamonda halva desak tushunarli bo'ladi. Lekin uni har kim ham, har kun ham topib bo'lmaydigan nodir shirinlikni olib kelishadi va podsho o'zi Abu Yusufga qo'li bilan uzatadi. Abu Yusuf bu narsani ko'rib tabassum qiladi. Tabassum qilganida podsho aytadi, siz bizni mazza qilib kulyapsizmi deb xafa bo'ladi. Shunda Abu Yusuf aytadiki, yo'q, men deydi, ustozimning gapi ro'yobga chiqqanidan kulyapman deydi. Xursand bo'lib kulyapman deydi. Ustozim aytgan edi, sen ilmni yaxshilab o'qisang, podsholar qo'lida senga noz ne'matlarni olib keladi deb aytgan edi dedi, mana gapi ushaldi dedi. Mana gapi ro'yobga chiqdi dedi. Bular ilmni mana shunday o'qigan. Ana shuning uchun ham ular Abu Yusuf deb butun qiyomatgacha ismi o'chmaydigan kishilar bo'lib qolgan. Qiyomatgacha ularning ismi o'chmaydi. Chunki dinni bizga yetib kelishida juda ham katta xizmat qilgan kishilardan biri mana shu kishi. Dinni to qiyomatgacha yetib borishigacha ularning xizmati so'lmaydi. Chunki Qur'on va hadisni
tertibge salıp bizge düşünüşünü yengilleştirip birgen kişiler onu özlerinin hayatlarına tatbik kılıp birgen kişiler bana şöyle. Bunlar ilimge bana şöyle karagen. Yine bir alim var. Abdülhay Laknavi. O kişi Hindistan'da. O kişi 39 yaşında vefat etken. Lekin dünyanın kitabını yazıp keyin vefat etken. Juda ham ko'p kitob yozgan. U kishi ilm o'qiyotgan paytida ota-onalari aytadiki, bolani bir tekshirib ko'rish kerak. Qani hali xayoli o'qishdami yoki xayoli chalg'iganmi? Qanday qilamiz desa, o'ylab-o'ylab oxiri xayollariga bir fikr keladi. O'zi bu fikrni eshitishni o'zi g'alati. Aytishadiki, har doim laknamining oldiga o'sha piyolada yoki kosada suv qo'yiladi, u kishi olib ichadi va darsini qilaveradi. Chalg'amasligi uchun onalari har doim oldiga olib kelib qo'yadi darsxonasiga. Bu safar kerasin hisob berishadi. Qani shuni sezadimi, sezmaydimi? Sezmaydi. U kishi ichadi dars qilayotgan payt, lekin sezmaydi. Kerasinni tasavvur qilyapsizmi? Endi kerasin u benzinmi, o'sha paytdagi juda ham o'tkir bir lampa yondirish uchun ishlatiladigan narsa. Mana shuni sezmaydi. Ular ilmni mana shunday o'qigan. Ular ilmda juda katta natijalarga erishgan. Endi bizni ham yurtimizda alhamdulillah mana shunday tarixiy hodisalar bo'lyapti. Kecha 7 mart kuni Mirarab madrasasidan bir talaba Qur'onni 14 soat ichida bir marta o'tirishda ertalabdan kechgacha 30 porani hammasini o'qib berdi. 30 porani hammasini ertalab soat 8:30 da boshladi. Soat 12:10 da tugatdi. O'rtada endi namoz o'qib, choy ichib olgan vaqt ketdi. 30 porani kitobga qaramasdan bir martada o'qib berdi. Mana bu natija. Alhamdulillah bizda ham sekin-sekin rivojlanish bo'lyapti. Lekin biz Abu Hanifalar, Abu Yusuflar, Imom Muhammadlar, Laknaviylarni chiqarishimiz uchun mana shundaylardan millionlab bo'lish kerak. O'shanda juda katta natijalar chiqadi. Imom Buxoriylar, Ibn Sinolar, Termiziylar, Al-Xorazmiylar yana chiqadi. Lekin ungacha oddiy xalqning ham saviyasi ko'tarilishi kerak. Oddiy xalq agar qancha baland bo'lsa, ulamolar undan ko'ra ancha baland bo'ladi. Shuning uchun bolalarimizni, farzandlarimizni, oiladagilarimizni, o'zlarimizni ilmga ko'proq harakat qildirishimiz kerak. Allohumma robbana allimna ma yanfa'una va anfa'na bima 'allamtana va zidna 'ilma bi rahmatika arhamar rahimin. Assalomu alaykum.